Alo, qayerdasan? Men keldim Toshkent Cityga. Yonimda hamma Hilton yozilgan, katta qilib yozilgan voy. Yonimda Fantam bor. Sen qayerda yuribsan? Baqiraman? Baqiraman deydi qizim bo'lganingdan keyin voy. Sen gapirib bor, tomog'im qurib ketdi. Qanaqa qizsan sen? Voy. Qurib ketdi-da tomog'im. Sen gapiraverib. Voy. Tushunmayman-da, qayerda yuribsan sen bilmayman. Mani suvimni oldingiz. Ha? Men anonda turibman, qo'limni ko'tara olmasan. Menga qarang, suv meniki deyapman. Mana eshitasizmi? Menga gap o'tasiz. Qizim bilan gaplashaman, maylimi? Menga qara, qizing bilan uyingda gaplashasan, men suvimni nima olding? Yo, senga emas, menga bitta qiz gap otadi hozir. Voy. Nima menga gap otasiz? Qizim bor bu yoqda hozirdanmi? O'chirib tur telefoning. Qara, senga keyinroq telefon qo'ramanmi? Sen nima men suvimni olding? Mani suvim bu, magazinga olib kelman. Suvimni olding. Suvingizni nima qilaman? Siz jinromisiz? Mengiz joydamisiz? Doringizni ichib olmadingizmi? Suvimni nima olding? Voy, ob yoqda mana suvimni nima ichyapsan? Sen pulim yo'g'ondan kechaman-da. Voy, bu meni pulimga kelgan. Mengiz aniq siz joyda emas bu. Sen hozir skameykadan suvimni olding deyapman. Mani suvim bu. Sen hozir shu yerda olding men suvimni. Menga shalaqalik o'tmaydi. Tushunasizmi? Menga umuman o'tmaydi shalaqalik. Suvmi bu yoqda? Menga tegmi, voy. Suvimga tegmay, voy. Jinromisiz, voy. Qani suvingiz? Qani suv? Mana suvim. Qayerda turuvdi? Mana skameykada turuvdi suvimni. Olding, hozir ko'rdim. Magazinni olib kelman pulga. Adashgandirman. Telefonga kirib ketmayman ko'proq, tushundingizmi? Men aybdor yana, men aybdor. Yigit yo'q bo'lsa menda emas, ayb. Tovoq. Qizga hayronman, bor-ku.